Assalomu alaykum, bizni kuzatib boruvchi hamyurtlar. Mana yanagi yangi darvozalarimizni sizlarga ko'rsatishda davom etamiz. Kimga shunaqangi xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomer qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Taraq deyiladi buni fasonni. Eni 370, bo'yiga 3,5. Mana yana yangi navbatdagi darvozalarimiz bor. Eniga 360, bo'yiga 3,5 metr bo'lgan darvozamiz. Ikki qavat shumizatsiyalar bilan 1 kvadrat metri 1 200 000 so'mdan O'zbekiston bo'yicha olib borib ustanovka qilib beramiz. Mana darvozalarimiz bor. Haytik fason deyiladi, nerjinkalari bilan. Xo'p, eniga 4 metr, bo'yiga 370 bo'lgan. Ikki qavat shumkali nerjinkalarni yopishtirilgan holatda 1 kvadrat, buni kvadrat metri 1 300 000 so'mdan O'zbekiston bo'yicha ustanovka qilib beramiz. Kimga shunaqangi darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomer qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Darvozalarni ko'rib o'zlaring bir baho berasizlar. Shtampovka darvozalarimiz bir ko'rib bir baho berasizlar. Kimga shunaqangi xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, Adhamjon uzga murojaat qilaverasizlar. Chiroylab ishlaringni bitirib, chiroyli olib borib ustanovka qilib beramiz.